Assalomu alaykum. Sezar Natujno patolog obunachilar. Bugungi ishimiz desek ham bo'ladi. Endi bugun Natujno patolog obzor qilmaymiz. Bugungi ishimiz yangi loyihani boshladik desek ham bo'ladi. Masalan, nima desek bo'ladi? Bu videomiz xudo xolasa malyarchik ustalarimizga ishlarini ko'rsatib, malyarchik ustalar necha so'mdan ishlab turibdi. 4 yil ustalarini, baholarini sizlarga video davomida aytamiz. Agarda ustalarimiz qanday usta bo'lsa, İşimizni reklama qilib, e'lon qilib ber desanglar, hamkorlik qilib ishingizni reklama qilib YouTube kanallarimizga joylab beramiz. Aziz obunachilar, bugungi video videomiz xudo xolasa malyarchik ustamizning ishini ko'rsatamiz. Necha so'mdan ishlab turibdi, hamda shu ishini obzorini ko'rsatamiz. Malyarchilik xizmatlaringizda shu ustamizga murojaat etaverasizlar. Ishini ko'ring, baho berasizlar, keyin yoqsa zakaz qilib ishlatasizlar. Aziz obunachilar, bir qator hozir shu ustamiz bilan gaplashamiz, necha so'mdan ishlayotganini bilib o'tamiz. Qani ketdik. Birdan like bosib qo'yasizlar aziz obunachilar. Bismillahirrohmanirrohim. Ustamiz Farmon. Salom. Ishlayapsizmi? Yaxshi ishmi? Farmon ishlar bilan. İşler bo'lib turibmi? Yaqinlab qolibsizlar, xudo xolasa. Xudo xolasa bugun endi o'tamiz. Tekshirishimiz qoldi. O'zingizni tanishtirib o'tsangiz, nedansiz? Uy neda? Ne işten işlep berasiniz? 4 yılın özündemiz. 4 yıldan ha? O 8 aydan. 8 aydan. Bir Aymurat, ben adım Elişehir. Az bir de neçəxana malyarçı işlep berdinler, neçəli vaxtda işlep bitirdinler, şunlardan aytıb etsənglər. Yanında 1, 2, 3, 4, 5, kuxni bilan 6, 1 bilan 7. 7 xana. Bunda seli bir plan cayını başlatsınlar. Bir plan cayını başlatsınlar. Neçəli vaxtda bitirdinler şu? Bir aydan vaqt yetti. Tamam to'liq bir ay ishlamadikdan shu bir ay yaqin yetti. O'rtada to'y bo'ldi, boshqa bo'ldi. Shularni kela olmadik to'y arası. Çabuk işledin. Biz başında 4 bo'lib başladık. Keyin 3 bo'lib ishladik. Har birisi giyovala. To'ydan keyin ishga chiqmadi. Az bir de malyarchilarni aboylarni vurdinglarmi? Polni, elektriki, gipsokardoni, kafeli, santexnika, polni bitirib berdinglarmi? Biz hozir buni shpakulyovkasidan boshladik. Genimizda rot kontrol turgan ekan. Shpakulyovka ozroq chala joylari bor ekan, ularni bitirdik. Shpakulyovkasini keyin aboyni bosdik. Ozroq bu yerda santexnik ishlar bor edi, ularni ham ishladik. Elektrikini lekin biz ishlamadik. Elektrikini boshqa usta ishlab ketdi. Biz galagellarini taqdik, kulchatib, endi xudo xolasa lyustralar kelsa, lyustralarni qo'yib beramiz. Televizorlarni ustanovka etdik, yana hamma joyini televizor qo'yib berdik. Yo'q, uni biz qo'ymadik. Bizga yanda bor edi. Bir de o'ra bo'lmadi. Bir de o'ra bor edi, bu o'zlarimiz ideya bu. O'zlarimiz fantaziya. Bu yo'q, plastik blok yog'i. Hozir nega qo'yib turibdilar? Mebellar, analara. Ana shundan bir o'zlarimiz o'ylab topib, joyni egasini ko'rsatib, yoqdimi deb. Hozir birma-bir yopishtirdingmi? Yo'q, birma-bir. Uning ishida yotdik yana. Shu narsadan shina. Ha, shuni. Ava samoklayshidan bu. Arkasini lentasini olasiz, o'zi yopishaveradi. Uni arkasini oladi, gipsokardon shpakulyovka. Bir de o'ra boradi. O'ra boradi, ava. Joyni egasi aytdi, "Nov ishimiz" dedi. Bir ko'ramiz deb o'ylab topdik keyin o'zlarimiz. Bo'ladi. Hozir bir de baholarni ish ko'p turibdi. Ishlarni bir qator ko'rsatib bersak. Baholar kelishamiz baholarni. İçana girib kelishingiz ham mumkin, içana girsanglar. Hozir bularni qo'yib ishlab turadi. Ava uları qo'yilgan ekan. Bular qo'yilgan. Bir anda xonamizdan yana o'zlarimiz polni qo'ldan chiqardik. Eshik ustanovkalarni ish bo'ladi. Eshikni qurib berib ketdilar. Zakaz bilan ustalarning o'zlariga qurib berib ketdi. Eshik firmasiga qurib. Lyustralarni oqshom ustanib ketdik. Aslında baholarni necha aytamiz? Necha so'mdan ishlanib turibdi, necha ko'p turibdi? Endi uyni narsasini qaraymiz-da, masalan, uyni o'ldamas, somon soda duran bo'lsa, 60 mingdan boshlanadi, aynan dizaynerga qarab boraveradi.
30 mingdan boshlab 60 minggacha o'zi. Malaka. Malaka. Malaka onda aboymi yo odnotonni ham ishlab turibsiz? Odnotonni arzonroq bo'ladi-da, boya qaraganda. Nelarga deyim bor ishlab berasan? Necha kilometr uzoqlikqa deyim bor. Bo'lgani 4 kunni o'zingda ishlaysanlarmi ish bo'ladi. Yo'q, masalan, o'zlarimizda qishloqlar bor, masalan, O'zbekiston, Sho'rag'on, 50 kilometr, 100 kilometr deyim bor. Zakazsiz. ishlab beraveramiz, hech narsa yo'q. O'zlarimiz bolalar narsa. Azmi doim nechadan ishladinglar? Bu pochta 50% shifo qilib kelavermadimi shundan? Joylar shifo qilib tortib qo'ygan. Shifo tortilgan ekan, chala ekanda ham yeri. O'zi keyin o'pishim, yana qaytalandan bosib, shtobi oboyni bosganda oboyda teyindan beradi, valna beradi. Ya tekizulmon bo'lsa nalarni beradi. Shuning uchun yaxshilab o'zlarimiz shifo qilishni tortib, najdakini urib, grunt olib kelib, keyin bosib bo'ladi. Shundan nechadan ishlab berdinglar? Mana hozir 40 mingdan ishladik tayyor bo'lgan uchun. Tayyor bo'lgandan shifo qilib urgandan 40 dan urdi. Hozir balandligi necha bu joylar balandligi? Balandligi 336, 360 joylar ham bor. Shunda bir oy 3 dana bermaydi? Yo'q, 3 oy bermaydi. Bu ham desa gulku, gulni olib kelish uchun ham oboydan chiqib ketadi. 40 cm, 60 cm atib chiqib ketadi-da. Shundan desa gulni olib kelish kerak. Hozir shunda bo'lgani bu yerda malaka ishlarni ishladinglarmi yo boshqa ishlarni ham ishlaysizlarmi? Masalan, elektrik bo'lsa, bir seli joy tushsami, elektriki bo'ladi, gipsokardon bo'ladi, kafeli bo'ladi. Ularni shart ishlaysizlar mijoz bilan dogovor etasizlar. Uni brigada olib borasizlarmi? Agar klientimiz netmasa, aynan bu usta izlab beraman desa, o'zlarimiz ishlab beraveramiz. Seli, nurdan topshirib betasizlar. Eğer yok, gipsokardonni o'zim danışma ishlataman, o'zim top ishlataman deydigan bo'lsa, undan mayli. O'zlari top ishlataveradi. Unga qarshiligimiz yo'q. Masalan, keyin narsa bor, endi buni hozir sirki fasadini hozir ishlataman, sal birozroq invalid deb turibdi-da. Endi buni hozir boshqa zakamiz bor, endi shuni bitirib kelgandan keyin, xudo xolsa buni fasadini olib beramiz. Shu yanda nalarim burchaklar ham olinib turibdi, burchaklarni ham xudo xolsa. Esa og'izda telefon nomeringizni aytib o'ting. Shundan beri ekranda nomeringizni yozib qo'yamiz. Telefon nomeringizni aytib o'tsangiz. 33lik 717 1089. 1089. Elisher. Obunachilarimiz hozir Elisher ustamizning ishini ko'rsatamiz. Sababi poyni bitta ozroq chiqqan, meyda shunday ishlarni, shu obzorlarni ko'rsatamiz. Endi bo'lsa, niyat qilgan obunachilarimiz bo'lsa, birdana like bosib qo'yasizlar. Obunachilarimiz o'sha gap bo'lishi mumkin emas. Remont ham zo'r. Aboylar ham zo'r tanlangan. Hozir video obzorni ko'rsatamiz, ishini ko'rsatamiz. Zakazlarimiz bo'lsa bemalol xabarlashaversin. Kelishib sifatli qilib ishlab beradi. Obunachilarimiz ajratgan vaqtlaringizda rozi bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha video obzorimizni ko'rsatamiz. Rahmat. Sog' bo'ling.